qarzni durust ekanligiga ya'ni shar'an joiz ekanligiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ham hadislari kelgan abu rofiya roziyallohu anhudan rivoyat qilinadiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kishidan bir yoshgina tuyani qarzga olgan ekanlar vaqti kelgan paytida o'sha şey odam qarzni qaytarishni so'raganida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam abu rofiyaga anavu kelgan tuyalarni ichida qaragin bundan olgan qarzimizga o'xshash ya'ni qarzga olgan tuyaga o'xshash bir tuya bo'ladigan bo'lsa berib beriyubor deydilar abu rofiy aytadilarki tuyalarni ichidan borib axtardim lekin undan olingan tuyaning mislidaqi tuya yo'q ekan balki yetti yashar undan ko'ra sog'lom gavdali jussali kattaroq ko'rkam bir tuya bor ekan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga kelib yo rasululloh uning bergan tuyasini mislidaqa tuya yo'q ekan undan ko'ra afzalrog'i bor ekan deganimda u zot aytdilarki o'shani unga ber odamlarning yaxshisi qarzini go'zal o'tovchisidir dedilar bunda ma'lum bo'ladiki qarz oldi berdi jarayonida qarz beruvchi inson oluvchi insondan hech qanday tama qilmagan holatda birga bir xolis olloh uchun qarzi hasani bersayu ammo qarzni qaytarayotgan inson qalbida shunga tashakkur minnatdorchilik ma'nosida qarzni o'z vaqtida berish bilan birgalikda bir ozgina ziyodasi bilan qaytarib beradigan bo'lsa zarari yo'q chunki payg'ambarimiz alayhissalom odamlarni yaxshisi qarzini go'zal holda o'tovchisidir dedilar mana u bergan o'n millioningiz mana qarzingiz o'n millionni mana vaqtida qaytaryapman endi men shu o'n millioningizdan ko'p manfaatdor bo'ldim judayam muhtoj bo'lib turgan paytimda ko'pchilik yordam bermadi siz esa hech qanday ikkilanmasdan yordam berdingiz ana shu yordamingizni men minnatdorchilik ma'nosida mukofotlamoqchiman taqdirlamoqchiman deb turib o'n millionni berib ustiga yana besh yuz ming qo'shib mana bu sizga ehson deb bersa zarari yo'q ammo qarz oldi berdisi jarayonida qarz beruvchi inson bu odam avval ham menga besh yuz ming so'm ko'pi bilan qaytargan qarz berganimda yana qarz bersam xudo xohlasa ziyodasi bilan qaytaradi degan niyat bilan bersa harom mumkin emas endi olib kelib ziyodasi bilan bersa mana bu odam endi olishga haqqi yo'q nimaga avvalgi safar besh yuz ming so'm bersam olgan edingiz endi hozir ustiga million so'm qo'shib beryapman nimaga olmayapsiz desa avvalgi safar meni hech qanday tamam yo'q edi sendan niyatim yo'q edi ustiga ziyoda qilib berishing to'g'risida ammo bu safar qarz berayotgan paytimda niyatim buzildi besh yuz ming so'm ortig'i bilan bergan edi yana ko'proq qilib bersa kerak degan umid bilan senga qarz berganman ya'ni xolis alloh uchun qarz bo'lmadi bu balki ribo umidida senga qarz berganman shuning uchun men ollohdan tavba qilib istig'for eib so'rayapman mana u berayotgan pulingni olmayman faqat o'n million so'mni o'zini olaman xolos deyishli kerak agar iymon e'tiqodini kuchi yetsa ammo iymon e'tiqodini kuchi yetmasachi a shariatda payg'ambarimiz alayhissalom aytganlar odamlarni yaxshisi qarzini go'zal holatda o'tuvchisidir deganlar bu go'zal holatda o'zi ixtiyoriy beryapti men bundan so'rayotganim yo'q niyati buzilganligini yashirsa alloh bilib turibdi ammo qarzi o'tayotgan inson bilmaydi u ham inson berodi bu esa olaveradi qiyomat kunida o'zi javobini berishga to'g'ri keladi chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdeganlar har qanday qarz manfaat keltirsa u ribodir dedilar nafaqat bu yerda ustima pul olish ya'ni ehson qilib pul olish balki ma'naviy yordam olish qarz berib tur. Bu ham harom. Aytaylik, mayli men senga 10 million so'm qarz beraman. Lekin senim hem kaç andır men senden karız sorasın senim hem karız beresem mi deyde? Ha karız beremem dese ki karız beriyem. Mümkün mü şu haram? Çünkü bu karızın mağrum bir manfaat evaziga beriyapti. Men ham senden muhtaç bo'lib karız sorasam sen ham karız beresem mi deyapti. U ha deganligi uchun beriyapti. Agar yo'q, menden karız soragan paytingda men bermayman dese bu ham karız bermaydi. demak bu qaysidir ma'noda undan manfaatlanyapti qarz beruvchi inson qarz oluvchi insondan zarracha ham manfaat ko'rmasligi kerak va buni shart qilib qo'ymasligi kerak mayli qarz beraman ammo mashinangni so'raganimda berib turgin bir ikki joyga bir mashinang bilan borib kelmoqchiman desa mayli desa shu ham harom chunki uni qarz berish evaziga mashinasidan foydalanyapti va hokazo har qanday holatda ham mana bu holatlari qarzha mumkin emas demak qarz oldi berdisi shar'iy yo'l bilan bo'ladigan bo'lsa hadis shartda ham isbotini topdi mumkin va barcha ulamolarimiz solihlarimiz ham qarz oldi berdisi bilan mashg'ur bo'lganlar mana bu narsa ham bizni dinimizda qarz oldi berdisi shar'iy hukmlardan biri ekanligini ifoda etadi